o'ttiz birinchi masala kislorodga nisbatan zichligi nol butun besh bo'lgan gazni vodorodga nisbatan zichligini toping kislorodni no molekulyar massasi o'ttiz ikki bo'ladi demak o'ttiz ikkini ko'paytiramiz nol butun beshga teng o'n olti kelib chiqdi demak gazni molekulyar massasi o'n olti bo'lgan shu gazni vodorodga nisbatan zichligini toping deyapti demak o'n oltini bo'lamiz ikkiga chunki vodorodni molekulyar massasi 2 bo'ladi teng 8. to'g'ri javobimiz a o'ttiz ikki oltin gugurt to'rt oksidiga nisbatan zichiligi nol butun besh bo'lgan gazni metanga nisbatan zichiligini toping demak birinchi ish oltinok yozib olamiz iso 2 molekulyar massasi 64 to'rt buni ko'paytiramiz 0.5 ga teng 32 ikkinchi ish shu gazni metanga nisbatan zichligini toping deyapti demak o'ttiz ikkini bo'lamiz metanni molekulyar massasiga 16 oltiga teng bizda 2 kelib chiqdi demak to'g'ri de javobimiz b